Günahkar bo'lgan içimizdeki qattiq istak bor ki, oldingi günahlarni hali turganidan bo'ladi. O'shalar kechirilsa, inshaalloh nafsda qobiliyat qoladi günahga. Qalb yomon ko'rib qoladi. Masalan, bitta muz qaymoq yedingiz bir kun, yoki mana suv ichdingiz. Suv ichdingiz. Yoqadi yoki muz qaymoq yoqadi og'zingizga, lekin tushib qorningizga ortib qo'yadi. Ertaga yana muz qaymoq yedingiz. Shirin maza. Lekin yana qorningizga ortib qo'ydi. Indiga yana muz qaymoq yedingiz. Yoqdi ta'mi, lekin yana qorningiz ortib. To'rinchi kuni yomon ko'rib qolasiz. Muz qaymoq olib kelsa yo'qot yonimdan deysiz. Ta'mi yoqadi, ammo sizga bergan azobidan yomon ko'rib qolasiz. Günahni yomon ko'rish shunaqa bo'ladi. Nafsda qoladi qobiliyat, lekin siz yomon ko'rib qolasiz shu gunoh. Yomon ko'rgan paytingizda o'zingizning gunohingiz shunda kechirilgan bo'ladi inshaalloh. Agar yana rag'batingiz turgan bo'lsa, o'zingiz tiyib turgan bo'lsangiz hali kechirilmagan bo'ladi. Oldingiz. O'shuning uchun tavba qilinsa, o'sha rag'batlar so'nadi keyin. Haqiqiy tavba qilsak.